Assalomu alaykum. Mana yana kelgan savollarga javob berishni davom ettirmoqchiman. Bu ko'p odamlar xafa bo'lishadi, mana savolim javobsiz qolib ketdi. Hamma savolga javob beryapmiz, o'zini navbati bilan administratorlar o'shani qo'yishyapti kanalga. Sabr bilan bergan savollarga javob olishadi. Mana birinchi bugun savolimiz shundan iboratki, ayol kishidan kelgan, mani xo'jayinim mani deydilar. Yaqinlik qilishdan oldin deydilar, ko'p uradilar. Xafa qiladilar, yig'latadilar. Albatta deydi, boshqacha aytganda, dod faryod qilib jonimga tegandan keyin deydi, menga yaqinlik qiladi. Va shundan deydilar, keyin zavqlanib, men ko'raman deydi, zavqlanadilar. Shundan deydi, mazza qilib, keyin o'sha ular odamda orgazm bo'ladi. Qiz bolani o'zi bu narsani tushunganiga men qoyil qoldim. Haqiqatda xuddi bir o'sha nimada eksperimentda qatnashayotgan narsada aytib o'tdilar. Bularni deydi, agressiya holat deydi, ko'p uyg'otadimi, bularga qanaqadir huzur bag'ishlab beradimi? Bu nimalarda ko'rsatgan sadizm degani shumi deyaptilar. Endi men aytmoqchimanki, erkaklarni o'zi muammolari ko'p bo'ladi, seksual muammolar. Bular to'g'risida hali bir-bir tushunchalar berib ketish kerak. Masalan, har doim aytamizki, patologik holat bo'ladi va normal holat bor. Shuni o'rtasini biz chegara deymiz. Shu chegara atrofi holatlar bo'ladiki, uni hali patologiyaga ham qo'shib bo'lmaydi, lekin normal holatga ham o'tib qo'shib bo'lmaydi. Erkak kishini o'zi ayol kishini urishini o'zi, masalan, jinsiy agressiya yoki har qanaqa nimalar bo'lishi o'zi bu o'sha patologik holat hisoblanadi. Pograничный degan hali chegara atrofida hali qo'l ko'tarmagan, lekin shunga o'xshagan bir qanaqadir janjal bilan erkaklar ba'zida er-xotin birlar urushib olishadi, keyin o'sha o'rin bo'ladigan bo'lsa, ja zo'r bo'ladi, xuddi yarash davrida. Ko'pchilik odamda hayotda 1-2 marta bo'lsa ham shunaqa narsa bo'lgan bo'lishi mumkin. Biz mutaxassis sifatida bu narsalarni maslahat bermaymiz, chunki buna qilib yarashish, buna qilib o'rin bo'lishi oiladagi disgamiyaga olib keladi, er-xotinning o'rtasida atnashiyani buzib ketishga olib keladi. Chunki organizm shunga talab bo'lgandan keyin, shunga o'rgangandan keyin shuni talab qilaveradi. Siz demak uni bilib turib, atayin urishadigan bo'lasiz. Atayin o'sha uni bu ahvolga keltiradigan bo'ladi. Shunga o'sha keyinchalik bu zavq boshlanadigan, ya'ni granitsadan o'tib, chegaradan o'tib, o'sha patologik holatga kirib ketaveramiz. Ayol kishi o'sha so'rayotgan bu sadizmmi deb. Sadomazoxizm to'g'risida endi menimcha o'sha bir dangasa odam eshitmagan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Hammamiz bu sadomazoxizm to'g'risida eshitganmiz, darsa har xil maskalar kiyib olib, kiyimlarni kiyib olib, haligi xipchinlar bilan urib, haligi kinolarda ko'rsatishadi, yo nimalarda ko'rsatishadi, ko'rgansizlar bu narsani. Shunaqa holatda nima bo'ladi deyishmoqchi. Endi erkaklar, misol uchun, ishxonasida rukovoditel. Yaxshi bir baqiro chaqiro erkagiku, u ham ba'zi paytda haligi juda nozik bo'lishi, boshqacha aytamiz, slabiy deymiz-ku, nozik bo'lish, qo'rqoq bo'lishi haqlidir. Har xil o'sha holatini kompensirovat qilmoqchi bo'ladi. Agar ko'rgan bo'lsangiz, har xil magazinlarda, intim magazinlarda qo'llarini kishan qilib qo'yadigan kishanlar, har xil uradigan o'sha xipchinlar sotiladi, boshqa qildirishadi. Bu o'sha ba'zi bir erkaklarda o'sha aytamizki, patologik holat deb aytamiz, ko'proq shunaqa nimaga talab bo'ladi. Har xil yarki, yorqin bir narsalarga shundan keyin ular o'zida vazbujdeyni olib aloqa qiladigan bo'lishadi. Shu turlardan kelib chiqqanda ayolini o'sha jahlini chiqarib, uni o'sha qiynalganini ko'rib, vazbujdeyni oladigan bo'lsa, bu patologiya hisoblanadi, o'zini qondirayotgan bo'lsa, bu o'sha patologik holat, bu bora-bora nasila deb aytamiz, o'sha katta zo'ravonlikka, ayol kishiga katta o'sha ziyon yetkazadigan holatga kelib qolinadi. Biz bilamiz, ko'pincha shunaqa holatda erkak kishi o'zi qattiq
vazburjdeyni de bo'lganda kontrol degan narsa bo'lmaydi, o'zi nazorat qila olmaydi va yomon jarohatlar yetkazib qo'yishi juda ham mumkin bo'ladi. Buna holat bo'ladigan bo'lsa, albatta seksopatolog huzuriga borish kerak qizim. Sen seksopatolog huzuriga borib etib, erni ham olib kelish kerak. Yo'q bo'lsa aytsangiz, biz o'zimiz telefonda u bilan gaplashib, beradigan maslahatlarni, demasa telefonda ulab bersangiz ham shu narsani gapirib tushuntirib beramiz. Bu normal holat hisoblanmaydi. Shu kezda aytib o'tish kerakki, o'sha bir paytlar aytganmiz, bizani bemorlarimiz ichida juda ham sotsial o'sha opasni deymiz, shu jamiyatga ham bir qanaqadir xavf tug'diradigan bemorlarimiz bo'lishi mumkin. O'shani Chikatilo ham seksual maniak deb aytishadi, bilasizlar. U ham bizani bemor. Seksopatologik bemor. U ham o'zini o'sha jinsiy zaifligini birov bilib qolmasin deb aloqada bo'lgandan keyin ayollarni o'ldirib yuborgan. O'zini g'ururini saqlab qolaman deb. Shuning uchun mana har xil bir hayotda bo'ladigan yorqin-yorqin bitta epizodlar erkak kishini qanaqadir o'sha vazburjdeyni bergan bo'ladi-da. Bu yerda o'sha ayol bilan urushgan paytda qanaqadir bir yorqin epizod uni vazburjdeyni qilgan, aloqada bo'lgan, shu narsa yoqib qolgan, keyin shunaqa janjal qilib aloqa qiladigan bo'lib qoladi. Ba'zi bir erkaklarda aytamizki, birdaniga uni yalang'och turganida bir ayol kishi ko'rib qoldi deylik. Shu uni jinsiy organlarini o'sha ayol kishi ko'rganib qolgandan undagi orqin bir vazburjdeyni bo'ladi-da. O'sha keyin o'zi yo masturbatsiya qilib boradi, yo birovga qo'shilib o'sha udiltariyni oladi, shuni eksibitsionizm deymiz, patologik holat hisoblanadi. Borib o'shunaqa holatni qaytarish uchun shali uzun yalang'och bo'lib kiyimni kiyib odamlarning oldida o'zini ko'rsatib, boshqa nimalar qilish mumkin. Yoki bir ayolni hidi deymiz, yo bir kiyimi yoki boshqa narsasi unda qanaqadir yorqin bir vazburjdeyni chaqirgan bo'lsa, o'sha ayollarning kiyimini ovlash bilan, uni o'g'irlash bilan yoki o'sha ayollarning kiygan kiyimini, daje ba'zi bir davlatlarda o'sha ayollarni bir marta kiyib qo'ygan o'sha ichki bilyolari boshqalar sotiladi, o'sha fetish deymiz, fetishizm degan narsa bor. Fetish bilan kasal odamlar shuni sotib olib, haligi o'zida yorqin bir uyg'onishlar hosil qilib, yaqinlik qilib yurishadi. Nekrofil deb aytamiz, ulug'lar bilan masalan yaqinlik qiladi. Zofil deb aytamiz, o'sha hayvonlar bilan yaqinlik qiladigan, ya'ni boshqacha aytsa, o'sha buni turlari juda ko'p, o'sha narsalardan bir qanaqadir uyg'onish olib, yaqinlik qiladiganlar. Mana shu sadomazoxizm deb aytamiz, buni faqat haligi boya aytganimizdagi eskimoslar eshitmagan bo'lishi mumkin, masalan, o'zi darhol ularga ham yetib bormagan joyi bo'lmasa kerak. Buni pograничный deymiz, o'sha chegara atrofi holati borki, ba'zi bir holatda er-xotin urushib qolganda ikkalaviga bo'lgan o'sha muhabbat jo'shqinlashib, yaqinlik qilishga o'sha harakat qilib, o'sha o'rin juda yaxshi bo'lib yarashib olishadi. Keyin shu narsani eslab qolib, shu holatda chaqirishga yoki shunaqa bo'lishga harakat qilishadi. Shunda biz to'xtatamiz, bu narsa bo'lish kerak emas. Mayli, bir marta yarashgan dursan, uzoq payt urushib qolgandan keyin o'sha jahlda bo'lib, yana keyin ko'ngil boshlab, o'sha xotining yaxshiligini yoki eri yaxshilik bilanini bir o'zing nimaydan o'tkizdirib, u ham xuddi shunaqa o'tkizgandan keyin hali kechirimonniga mana shunaqa masalan yaqinlik qilish mumkin. Islomda ham men mana taqsirdan eshitgandim ham bor edi. Jahl ustida taloq berib yuborsa, keyin o'sha endi nikoh qilish kerak, endi boshqa iloji yo'q, hali men taloq emas, men taloq deyorgan bo'lsa, aytadilar bitta yo'li bor, shunaqa ya'ni kaforat berib, ya'ni yaqinlashib qolgan bo'lsa, bir-birini yaxshilab, yana hammasini unutgan bo'lsa, ya'ni hayotni davom ettirish mumkin degan narsalar bor edi. Shunaqa yo'li ham bor degan. Demak, bu bir martaga mumkin. Lekin hech qachon doimiy bo'ladigan bo'lsa, bu o'zi sistemaga kiradi, kasalligiga kirib qoladi. Demak, o'sha haliga ayolimiz aytgandaki, eri faqat keyin uradigan, undan o'sha urgandan qiynaganidan zavq oladigan, o'sha qir zavqlanib aloqa qiladigan bo'lib qoladi. Bularning hammasi bizani patologik kasal hisoblanadi, bularga yordam berishimiz kerak. Agar nabodo men boya aytib o'tirgandek, simptomlardan bittasi seksual patologiyalardan bo'ladigan bo'lsa, bu hech qachon o'zini o'zi bo'yniga olmaydi. O'sha bo'yniga olmagan uchun buni o'sha maxsus o'sha mutaxassisga murojaat qilinadigan bo'lsa, o'sha mutaxassis ko'rib, uni o'sha davolashga chaqiriladi yoki bo'lmasam bu o'sha ramkadan chiqib ketgan yoki chegaradan chiqib ketgan bo'lsa, xuddi
agar chegaradan chiqib ketgan holat deb hisoblanadi, xuddi o'sha ruhiy kasalliklarga o'xshagan, uni majburlab keyin davolash kerak bo'ladi o'sha ruhiy kasalliklar kasalxonasida. Shuning uchun bu o'sha jinsiy har xil seksual problemalarning boshlanishi o'sha mana oddiy narsalardan boshlanib, keyin chuqurlashib ketaveradi. Misol uchun mana Mamita Rash to'g'risida ham savol kelgan edi. Men shunga ulab ketmoqchiman. Erim qattiq meni ko'p rash qilaveradilar deganda, ba'zida o'sha bo'lar bo'lmas narsalarni menga yo'q, xayolimda ham yo'q narsalarni aytib meni rash qilaveradilar degan narsa bor. Bred revnost deb aytamiz. Qarqatda erkaklarda, masalan, haligi seksual patologiyalar ham bred revnostdan bu erkak kishida qanaqadir o'zida muammo bo'lganidan, o'ziga ishonchi yo'qligidan kelib chiqadi. O'z vaqtida o'sha seksual problemalar davolanilmagandan erkak kishida shunaqa narsa bo'ladi. O'ziga ishonchi yo'q erkakgina faqat o'sha rash qilishga va o'sha nima uchun mana ayolim menga bunaqa e'tibor bermayapti, demak birovni yaxshi ko'rib qoladi de, ana naverna o'ynash bo'lsa kerak, haligi uyda o'tirganda bir paytlar aytuvdim, ko'chada bitta mashina signal bersa, ana o'ynashing keldi, men endi obrazni qilib aytaman, o'sha seni chaqiryapti degandek. Bu nimani ayolni ham o'sha erim bo'lar bo'lmas narsalarni menga ro'kach qilib, haligi har xil bahonalar bilan rashq qo'rallar, hech qanaqa o'tirgani ham turgani ham nimam yo'q deydi. O'sha to'rtta davolardan tashqariga chiqishga ham qo'rqaman. Uy ichida bo'lsa ham, kelib ketdim o'ynashing, mana shunaqa kelmasdan, mana shunaqa narsalar. Ko'rib turibdi hech kim yo'qligini. Bu hech qanaqa quruqda turmaydigan narsalar deyiladi. Endi bu ham seksual patologiya hisoblanib, bu jiddiy muammo. Bunaqa bemorlarni biz normal holat deb bilmaymiz. Bular obязательно ruhiy kasallikning orqasidan kelib chiqadigan hisoblanadi. Bular ruhiy kasalliklar klinikasida davolanish kerak. Rashq bo'lish kerak-da, albatta. Ayolni rashq qilmaydigan erkak bo'lmaydi. O'sha albatta rashq qilish kerak. Buni faqat o'sha chegarasi bor. Bir qanaqadir ba'zi holatlarda ayol kishi noto'g'ri o'sha kiyingan bo'lsa, misol uchun birovga masalan o'sha qarab gapirgan bo'lsa yo o'sha begona erkakni yonida turgan bo'lsa, albatta har qanaqa normal erkak kishi rashq qilishi mumkin. U noto'g'ri narsa emas, bizani tarbiyada bor bu narsa. Uni kallasida ishtima bo'lmasa ham erkak kishi aytib mumkin, nima qilasan begona erkakni oldida turibsan deb, yoki nimaga uni gapirib eshitib turibsan degan narsalar bo'lishi mumkin. Lekin hali uyda o'tirganda ko'chada mashina signal bo'lsa, sen o'ynashing signal beryapti, chaqiryapti desa, o'shanga o'xshagan bu patologik holatlar bred revnost bo'lganda u ham o'sha ayoliga jarohat yetkazishi mumkin. Ayoliga bechorani hayoti hech qanaqa normal holatda kechmaydi. Demak, o'shanaqa holatlar bo'lsa, psixiatrga yoki bizaga murojaat qiladigan bo'lsa, o'sha kerakli mutaxassislarni chaqirtirib, bularni majburiy davolash kerak bo'ladi. Agar mana shunaqa misol uchun seksual o'sha erkak kishida muammolarni orqasidan haligi bred revnost deymiz, haligi kurakda turmaydigan rashq bo'lsa yoki haligi aytayotgandek har xil masalan sadizm, mazoxizm shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, erkak kishida qanaqadir kasalliklar bor deb qarash kerak. Mana ko'plarga noma'lum, lekin toksoplazmoz degan kasallik bor. Juda kamdan kam e'tibor beramiz. Ba'zida o'sha ayollarda homiladorlik bo'lgan paytda o'sha o'tkir toksoplazmoz bo'lsa, homilani masalan o'sha tushirib qo'yishi yoki o'ldirib qo'yishi mumkin bo'ladi. Shu holatda qarashadi, boshqa holatda yo'q. Lekin mana shu toksoplazmoz erkak kishida ko'proq agressiya chaqirib beradi. Shu narsani unutish kerak emas. Agar erkak kishi navodo qattiq agressiv bo'lib qolgan bo'lsa, ko'pincha o'sha toksoplazmozdan bo'lishi mumkin. Yoki miyadagi har xil o'simtalar. Masalan, o'sha progressiv o'simtalar bor. U narsalarni darrov bilsak bo'ladi, nimadan kelganini, chunki progressiv o'simtalar keyinchalik katta muammolar chaqirganda uni MRT yoki KT qilib darrov topib olishadi. Lekin unaqa qattiq o'smayotgan yoki xavfsiz o'simtalar bo'lsa, o'sha odamda agressiya holati kuchli bo'lib, o'sha seksual problemalarni chaqiruvchi hali bred revnost ham, haligi sadistik o'sha nimalar ham o'shaning ichidan bo'lishi mumkin. Mana bu yerda yana boshqa bir misoli bor. Xo'jayinim deydi, uni o'sha boylab qo'yishimni xohlaydi, urishimni xohlaydi. O'shanga qanaqadir men zo'rlashimmi, men deydi, boylab qo'ydik, meni zo'rlagin deb aytadilar deydi. Shundan ular mazza qiladi, yalinadi deydi, har xil sovg'a salomda menga deydi, bu holat yoqmaydi deydi xotini, lekin o'sha eri majburlagancha qiladi. Bu ham o'sha mazoxizmning bitta turi.
agarda hiç kanaka sizge ziyan yetmeyen halde bola diyen bolsa, ben oşa normal halde azgine rast, azgine mesela oşa mazahizm, azgine sadizm, hani ilok ki hani şapalak koyuş, var ki yok ki hani diye yola geçsin ki ağır mesela sen urt koyu diye nasıl bu sadece kozgatı ot ki bu hala patologik söylemiydi. Lekin hani ki canga azar bir ev, hani bolar bu rast kılak kıldırış başkalı o patologik söylemiydi. O kontrol kibir adıgan adamda bu narsalar buluş kereyemez. Agar nabada sizde şu çigarandan çıkıp ketayotgan holat bo'ladigan bo'lsa, unda albatta murojaat qilish kerak, unda to'g'ri shu odamga yordam berish kerak bo'ladi. Yana mana shu jinsiy patologiyalardan bittasi, seksual patologiyadan bittasi, pedofiliya deb aytiladi. Endi uni ham eshitmagan odam bo'lmasa kerak, ko'p dunyolarda hozir bu narsa juda ko'pligi uchun shu bolalarni o'g'illashi bor, bolalarni pornosini chiqarishlar bor, uni olib keyin o'sha yoshi katta odamlar qo'rg'ilab bolalarni o'sha qorong'i joylarda boshqalarda zo'rlashib bor, boshqasi bor. Aldab-sildab olib ketib qolib, uni zo'rlab keyin jinsiy o'sha zo'ravonlikdan keyin bolalarga o'sha o'ldirib ketganlar ham juda ko'p. Buni istoriyalarini yaxshi bilamiz. O'sha pedofiliya bor. Buni otini o'sha bolalarni bilan jinsiy aloqa qilish deyiladi. Qattan keladi. Bu patologiya shunaqaki o'zida jinsiy qanaqadir zaiflik borki, katta odam bo'ladigan bo'lsa, uni ko'radi, ustidan kuladi, sanda bu yoki holating kichkina deydi, yoki sanda eplomas ekansan deydi, boshqa qildiradi. Shuning uchun ulardan o'sha ko'proq bolalarga bo'lgan o'sha ishqochilik katta bo'ladi, chunki ular hech qanaqa unga zamichani bera olmaydi, boshqa qildira olmaydi. O'sha yosh bolani zo'rlaganda o'sha kuchi o'shanga yetadi. Shuning uchun shunaqa zo'ravonlik harakatlarini ularga qila oladigan bo'ladi. Ular o'sha juda o'sha jamiyatimizda sotsial o'sha bizaga nima hisoblanadi? Opasni o'sha odamlar hisoblanadi. Ularni o'sha nima deydi, kameralar qo'yib hamma yo'lda odamlar ham kuzatib yurishadiki, agar kichkina bolani oldiga bitta katta bola chet ellarda boshqa yo'lda kelib bir narsa gapirishayotgan bo'lsa, bu yoqdagilar bu normal odammikin, yo'qmikin deb qarashadi. Даже bolalarni ko'proq ko'rsatgan yuzlarini ham ko'rsatmaymiz, boshqa qildirmaymiz, shu bitta o'sha pedofil bo'lmasmikin deb. Pedofiliya o'sha hamma davlatlarda bor narsa, albatta oilada odamlarni ajratib olish juda qiyin bo'ladi. Masalan, ayoliga, bolalariga, masalan uchun normal holatda bo'lib turib, hech qanaqa bilmaydi, ushalganda, boshqa qilganda dasa oilasi ham hayron bo'lib qoladi. Lekin ayoli bilan gaplashganingizda ularda o'sha jinsiy holat normal holatdaligini, ularda yaqinlik yo'q deyligini, bir oyda bir alidaka bo'lar bo'lmas shunaqa yaqinlik bo'lishini etib o'sha tasdiqlab berishadi. Ko'pincha ayollarimizga shunchalik nimaki ularga qiziqish yo'q bo'lganidan bo'lmasa ham aloqa o'sha shunchalik yaxshi qildir, shuncha e'tibor berishmaydi bu narsaga. Avvalanki agar o'sha ayol kishini o'zi o'ylasa, nimaga bu menga e'tibor bermayapti? Nimaga men bilan yaqinlikni xohlamaydi? Qani qatta yurdi ekan, qatta o'zini qondirib yurdi ekan degan xayol kelganda ham o'sha hali tergab turganda ham o'sha masalan shunaqa holatda bo'lmasligi mumkin edi. Farzandim deydi, o'sha 16 yoshga kirdi. Unda hech qanaqa o'sha jinsiy rivojlanish belgilari yo'q. Endokrinologga borganimizda, urologga borganimizda yoshligida vaqti o'tsa o'zi yaxshi bo'lib ketadi degan maslahatlar berilgandi. Keyin endi hozir borsak deydi, endokrinolog dori qilish kerak edi, lekin sizlarga kech bo'ldi. Endi sizlar faqat bolalar hali farzandsiz bo'lib qoladi. Endi degan mana shunaqa savol javoblarni berdi. Siz nima deysiz deb. Albatta ko'rmasdan bir narsa deyish qiyin-ku, lekin hozir shuni aytib o'tirmoqchimanki, bolani ilgari anu kanalimiz boshlagan paytda jinsiy tarbiya deb bir nechta o'sha tushunchalar berib ketgan edik boshida. Shu bola tug'ilgandan keyin 2 yoshgacha o'sha tuxumi tushmaganligini hal qilish kerak degan bo'lsa. Keyin bolada pubertat fayti boshlanganda, shu 12 yoshlarda, 11-12 yoshlarda ko'kragiga bez kelish kerak albatta. Buni otini ginekomastiya deymiz-a. O'spirinlik ginekomastiyasi deb aytiladi. Shu ginekomastiya
bolada jinsiy rivojlanish boshlandi degani bo'ladi. Agarda shu ginekomastiya bo'lmasa, demak bu bolada jinsiy rivojlanish boshlandi hisoblanmaydi. Demak o'sha jinsiy rivojlanish bo'lmagan bo'lsa, shu kundan boshlab demak jinsiy rivojlanish ortda qolyapti degan xayol kelishi mumkin bizga. Bolalarda to'liq 13 yoshga yetganda o'g'il bolalarda jinsiy rivojlanish hammada 100% bo'lgan bo'ladi. Ba'zi bir bolalarda shu 13 yoshida birinchi ixtilom bo'ladi. Demak, agar olib qaraydigan bo'lsak, shu 11-12 yoshda, demak, o'sha bolada birinchi o'sha ginekomastiya bo'lishi kerak. Agar nabodo shu paytda bolada hech qanaqa o'zgarish sezmayotgan bo'lsangiz, jinsiy organlari rivojlanmayotgan bo'lsa, yoki shu bolada ko'kragiga bez kelmagan bo'lsa, maslahat borib mutaxassisga ko'rsatgan yaxshi bo'ladi. Shu mutaxassis ko'rganda nimalarga e'tibor berish kerak? Ko'kragini ko'radi albatta, lozim bo'lsa o'sha ultratovushda ko'kragini ko'rishi mumkin. Ginekomastiya bor yo'qligini, tuxumlarni o'sha ko'radi. Chunki ko'krakda agar ginekomastiya bo'lsa, insatsiya deb aytamiz, bolada insatsiya boshlangan bo'lishi kerak. Insatsiya shu haliga jinsiy rivojlanishi haliga boshqacha yetti nuqtasi. Shundan boshlab jinsiy rivojlanish boshlangan bo'ladi bolada. Endi nabodo agarda shu jinsiy rivojlanish boshlanmagan bo'lsa, bolada insatsiya yo'q, ko'kragiga o'sha bez kelmagan hisoblanadi. Demak, bez yo'q bo'ladigan bo'lsa, bolada jinsiy rivojlanish ortda qolyapti. Shuni sabablarini topib olish kerak. Buni sabablari genetik, xromosom, juda ko'p sabablari bo'lishi mumkin. Ba'zida oddiy o'sha narsalar ham bo'lishi mumkin, uni rivojlanishdan qoldirayotgan. Shuning uchun doktorni oldidagi vazifa shu bolani o'sishdan qolib ketayotgan, shu jinsiy rivojlanishdan qolib ketayotgan narsalarni topib olish bo'ladi. Endi ko'pincha o'sha gipofiz bezini qarashga, qalqonsimon bezini qarashga, tuxumni qarashga, kariotip deymiz, bolani kariotipini qarashga to'g'ri keladi. Ko'p hollarda yana o'sha gormonlarni ko'rishimiz zarur bo'lib qoladi. Shu gormonlarga qarab turib, undan keyin chiqqan natijaga qarab turib, bolada qanaqa o'zgarishlar borligi to'g'risida gapiriladi. Eng ko'p bo'ladigan o'sha muammolardan bittasi gipofiz bezini oldingi o'sha bo'lakchasini yetishmovchiligi hisoblanadi. Kalman kasalligi o'sha darajada kalman kasalligi ko'p analizada ko'rinmasligi mumkin bolada, lekin umuman hech qachon o'sha jinsiy organlarning rivojlanishi bo'lmaydi. O'sha chaqaloqniki qanaqa bo'ladigan bo'lsa, shunaqa holatda qolib ketib qolgan bo'ladi. Yana bir holatlar borki, bu holatlarda jinsiy rivojlanish boshlanadi. Misol uchun, olat o'sishi mumkin, lekin tuxum o'smaydi. Bu ham juda ko'p uchraydigan holatdan bittasi. Yana o'sha Klefetner kasalligimizda bor, bu 500 ta tug'ilgan bolani bittasida uchraydigan holat, ya'ni bu kamman emas, bolani bo'yi tez o'sib ketadi-da. Demak, olat rivojlana boshlaydi, hammasi joyida bo'ladi. Darajada bilasizmi, uylanib bitta bolali ham bo'lishi mumkin. Lekin shu hamma rivojlanish mozaichnis deymiz, o'sha nima xromosomalarni tuzilishiga qarab turib, har xil yoshda har xil bo'lishi mumkin. Ya'ni oldin normal rivojlanib kelib turib, to'xtab qolib, keyin orqaga ketib qolib, bolada umuman urug' yo'q bo'lib ketadi. O'sha azospermiya deb aytamiz, shunaqa azospermiya bo'lishi mumkin. Jinsiy faoliyatga tushib ketib qolib, o'sha jinsiy moyilligi yo'q bo'lib qolishi, gipodilipidemiya deymiz, o'sha libido degani o'sha xohishli bildiriladi, moyillik deb aytamiz. Gipolipidemiya degani o'sha demak jinsiy moyillikni yo'q bo'lib ketishi, tushib ketishi degan ma'noni bildiradi. Agar bolachada shunaqa haliga uylangandan keyin shunaqa holat bo'layotgan bo'lsa, borib qarab bitta bola bo'lib keyin bo'lmayotgan bo'lsa, o'sha bu ham bir Klefetner kasallikning bir turi hisoblanadi. Bolalarni shuning uchun jinsiy rivojlanishdan agar 12-13 yoshda hech qanaqa shu birinchi qo'zg'alish sezmayotgan bo'lsangiz, shu paytda olib kelib ko'rsatgan yaxshi bo'ladi. Mana bu 16 yoshda deb aytishibdi, o'sha endokrinolog endi foydasi yo'q deyishdi, yoki bitta urolog ko'radi, bu o'zi anaqa kriptarxizmmi ko'pincha, o'zi tushib qoladi, yoki kattaroq bo'lsa o'zi rivojlanib ketib qoladi degan narsalar bor. O'sha insatsiya bo'lmadi degani, demak jinsiy rivojlanish yo'q, uni to'xtab qoldi degani, vaqtida diagnostika qilib yordam beriladigan bo'lsa, hamma narsani o'zini yoshida bo'lgani to'g'ri bo'ladi. Keyingi savol.